Mamlakatimizda kontrabanda yo'li bilan kirib kelgan turli buyum va vositalarning noqonuniy aylanishiga qarshi tizimli chora-tadbirlar ko'rilmoqda. Buning natijasida iste'molga kirib kelishi mumkin bo'lgan qalbaki pullar muomalasi ham o'z vaqtida bartaraf etilyapti. Jumladan, kuni kecha majburiy ijro byurosi tomonidan o'tkazilgan navbatdagi tadbirda qiymati 5500 qalbaki yevro valyuta tegishli tartibda yo'q qilindi. Aniqlanishicha, bir guruh fuqarolar yashirin yo'llar bilan kirib kelgan qalbaki chet el valyutasini sotishni reja qilishgan, biroq tezkor tadbir davomida bu qilmishlari fosh bo'lib, 11 dona 500 nominal qiymatdagi qalbaki yevro banknotalar bilan qo'lga tushishadi. Ularga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilib, sudning hukmi e'lon qilindi. Mazkur hukmda ashyoviy dalil sifatida olingan 5500 yevro qalbaki valyutani yo'q qilish belgilangan. Aynan byuroning Kosonsoy tuman bo'limida o'tkazilgan tadbirda tegishli tashkilotlar vakillari ishtirokida ushbu xorijiy valyutalar yoqib yuborish yo'li bilan yo'q qilindi. Majburiy ijro byurosi organlarining asosiy vazifalaridan biri sud hujjatlarini ijrosini ta'minlash. Sud hujjatlarini nafaqat aliment bilan bog'liq qarz undirish yoyinki Vazirlar Mahkamasining qaroriga asosan davlat daromadiga o'tkazish, yo'q qilish yoki egasiga qaytarish bilan bog'liq ijro hujjatlari ham kiradi. Majburiy ijro byurosi Kosonsoy tuman bo'limi ish yurituviga 2022 yil mobaynida Vazirlar Mahkamasining 2-chi sonli qarori ijrosi doirasida 107 ta ijro hujjatlari kelib tushgan bo'lib, shundan 36 tasi aynan yo'q qilish bilan bog'liq bo'lgan ijro hujjatlarini tashkil qiladi. Mazkur ijro hujjatlarining barchasi belgilangan tartibda yo'q qilinishi ta'minlangan. Jumladan, bugungi o'tkazilgan tadbir mobaynida ham jinoyat sudining hukmiga asosan qalbaki 5500 yevro valyutasini tegishli tashkilotlar vakillari ishtirokida yo'q qilinib, amalda ijrosi ta'minlandi. Umuman olganda, o'tgan yilning o'zida byuroning Namangan shahar va tumanlar bo'limlari tomonidan sud organlari tomonidan kelgan tegishli tartibda yo'q qilish bilan bog'liq 1313 ta ijro hujjatlari ijrosi ta'minlangan. Bu kun Xulker Ismoilova, Namangan.